Barcha boshlarda uzr so'raymiz va bizlar davom etamiz. Так. Yaxshi. Nima? Давай, stringda xato bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Tak, hammaga parvoz. Bitta xaritda o'yinchi. Tak. 19 ta jamoadan faqat 12 tasi Да. Ya'ni o'yin saqlanib qolishgan. Bitta faqat bitta o'yinchi ulgura olmay qolishgan. Hop. Forever Young. Deb GameX Legion Falcon конечно Power Slide mashina. Blink Games. The Revolution. No Mercy. Yepa, mana ko'jang. Miltada. Forever Young ishlar. Митя, давай, Гоша, запасик. Мерси. Mersi. PvP jamoasi. Yaxshi. Forever Young bo'lyapti. Митя, блин, Games. PvP. Mercy. The Revolution. Yo'q nomer. Bu Warlock degan jamoa, 21 jamoa. Blink Games yaqinda. Давайте vahshiyona o'yinlar kutamiz Blink Games'dan. Games. Gangster. Blink Gaming. Gangster Knock. Savage. Yo'q, boshqa tomonda. Kulak yemoqda. Bu Blink Gaming uchlar mavjudda. Bu yakuniy o'yinida. Savage. Hop. PvP. Shiller. Media. 2-chi, 18-chi va 21 jamoalar. Dach. Shevrik. Hop. 18 raqamda qoldi. 21 raqamli jamoa o'yinchilar tortilmoqda. Stepnock. Dem sochmoqda. Kääntyy. O, Smile jamoasi. Va yaxshigina vaqtida kelib qo'shilishi jangga. Media. O'sha. Panel. Bek. Unaqa. Bek. Bekopek. Birinchi raqam jamoalar ekan. Ha, tak, rangga o'xshashganda. Video. Boyasi qurol bilan. Nima birinchi raqamli jamoa. Oy! Mersi. Xenox. Birinchi raqamli jamoa. Xenox, Xenox, всех. Sizlar mashina o'yinchilarni. Yaqinlashib olishdi. Hech kim yo'q. Romano. Ukraina Power ham yetib kelishdi. Hop. Yaxshigina tuzatamiz shekilli. Zonaga tortilishmoqda. Sport yazar Parada gigak. Smile jamoasi. GameX Legion. Blink Games. No mercy. Smile. Oy mana. Gott. Ular mashina o'yinchilari to'liq bosim qilishmoqda. No, jamoasiga ikkita nok qabul qilib olishdi. Всех. Nok. Parada. Tohir. God. Assalomu alaykum va GameX Legion. Mana chiroyli vaziyatlarni biri GameX Legion va Smile jamoasi. Birga tush kelishdi. GameX Legion. Hop, granata omadli tushdi. Gott. Tohir. GameX Legion foydasiga yechildi bu jang, lekin To'xa Smile jamoasi uchun haligacha yashamoqda. GameX Legion ikkita kyon. Jamoa tartibida 33 ta o'yinchi. Falcon, Smile. HVP jamoasi o'yinchilari yetib kelishdi va mana sovg'a GameX Legion uchun. Limonchik. Shevrik. Ya'ni Forever Young o'yinchilari sekinlik bilan yaqinda, juda yaqin o'tib borishmoqda. Va jangga kirishayotgan Smile jamoasi uzoq bilan majburiy, sababi unga hujum qilishmoqda. Shevrik yolg'iz qoldi. HVVP jamoasi o'zi hujum qilib, o'zi ketishga yaqin. Minus GameX Legion tomondan. Forever Young hali yashamoqda bu jamoa. HVVP jamoasi top 10 natijada. Falcon jamoasi markazda. Mercer. Forever Young. Sport o'yinchilari ham yetib kelishgan. Da, hamma yaxshi ko'radi bu pozitsiyani. Marlboro turishga intilmoqda. Sport qayerda pozitsiya olgan? Chiroyli. Hamma jamoalardan chiroyli o'yin ko'rsatishga munosib jamoalar. Falcon jamoasi bosib keldi. Naduzi. O, qanday ishlab qolmoqda Benzogga. Falcon jamoasi. Saya, Tek, Naduzi. Forever Young. Sayat, Nok, Forever Young. O'yinchisi Zadira tomonidan otilgan granata evaziga. Qarshi granata Naduzi tomonda. Tek. Young cover ishlab bermoqda. Marlboro. Sport nima qiladi, qarab turadimi? Ko'ramiz. Young. Dinamit. Zadira. Dinamit bitta o'zi. 1-2 holat. Dinamit nima qiladi? Nok. Tek kirishi mumkin. 1-1. Hop. Qo'y mana. Tek tomondan uzatilgan granataga Zadira. Forever Young o'yinchisi. Buni 8 25 ta o'yinchi. Sayan. Da, deymizmoqda jamoasi. Shu Smile jamoasi o'yinchisi God. Eng oxirgi o'yinchi. Hali ham 8 ta o'yinchi. Yerlarda jamoalar joylashgan. Kaynapor, Slime mashina yashamoqda. GameX Legion, Murati Sport, No Mercy. 8 ta jamoa. Bu safar hammasi zona ichkarisida, chizig'ida ham bor. No Mercy qanday ishlamoqda? 4ta jamoa va 4 ta o'yinchi. Yo'q, hali ham yozmoqda, молодец. GameX Legion o'yinchisi. O'sa, no, full holatda GameX Legion. Mersi. Zora. Lekus. Romano. Kaynapor. Slime mashina o'yinchilarni ushlashga harakat qilishmoqda. U qanday xato! O, tegmoqda o'qlar. Zajim Romanoda. Falcon. Yashamoqda GameX Legion. Jamoa 20 ta o'yinchi. Tak. 6ta. Bu yerda ko'zga ko'rinayotgan 3ta jamoa. Da, ma'lum. Yoki sport ham bor. Nariroqda. Zora, Lekus. Mersi. Qo'yib qo'yish kerak. Yaxshi pozitsiyalar olishgan. U kim? GameX Legion o'sa. Qoldi. Sport. Baqa. Eng oxirgi o'yinchi. Yo'q, jamoadoshi bor ekanda. Sport yaxshigina ishlab olishdi GameX Legionda. Chiroyli manzara bilan yakunlamoqchida oxirgi karta. Baqa Tojinok. Pugalo. Kek. Sport full. Romano. Mersi o'yinchilardan ishlamoqda. 5 ta jamoa qolmoqda kartamizda. Bu yerda GameX Legion, Smile, Murati Sport. Kaynapor va Falcon. To'qnashuv. Saya Duzi. Sport. Tak, bu yerda Kayna Power, Murat Sport, Falcon. 3 ta jamoa. Bitta kam bu Falcon jamoasi. Nine. Yaqinlashib olishdi. Aveno ham yaqin kelib olishdi. Da. Yaqinlashish kerak. Avenoda xato. Nok. Da, ular ham 3 ta o'yinchi. Everest, Visual Speed, Nine. Mayon. Yelkama yelka. Faqat Kayna Powerdan 3 ta o'yinchi. Zora, Nok, Visual Speed tomonidan. Romano. Naduzia. Saya. Naduzia, Visual Speed tomonidan Nok. Hop. Har bitta jamoadan 3 ta o'yinchidan. Kuchlar teng, lekin Falcon jamoasi hozirda nok qabul qilib oldi o'zlariga. Everest yetib keldi. Sport o'yinchisi. Everest jamoasi safida hozirda 3 ta kill. Everest xato qilmadimikan? Sport o'yinchisi. Tik. Sayan. Продолжи. Vaziyat. Everest. Qoch. Da, full erkin o'ynamoqda. Kurati Sport o'yinchisi Everest. Qarab bermoqda Litromania. Bu xavfli. Tik, nok. 69 juda yaqin kelib oldi. Visual Speed 69 Everest va bir yana kuchlar teng. Falcon jamoasi top 3 natija qayd etishmoqda ayni paytda. Everest nok, Litromania. Lekus. Hop, eng oxirgi o'yinchi 69 1-3 holat. Hop, o'zini yaxshi vaziyatga chiqarib olgandi, lekin minus. Kaynapor top 1. Romano. Romano Zora Lekus. 13 ta kill jami. Avela, Everest, Visual Speed, 5 ta kill top 2. Sayan. Naduzia, Tik. Falcon jamoasi o'yinchilarining 4 ta kill top 3 natija. Smile 3 ta kill top 4, GameX Legion 7 ta kill top 5, Mercy, no Mercy o'yinchilari 0 kill top 6. Fly Machine 2 ta kill top 7, Blink Games 2 ta kill top 8, Forever Young 0 kill top 9, P jamoasi 2 ta kill top 10, No Mercy 1 ta kill top 11. Bu Warlord o'yinchilari 3 ta kill top 12 natija. Kaynapol o'yinchilaridan 13 ta kill top 1. Party Sport top 2. 5 ta kill. Oyog'siz vahshiyona jang. Juda go'zal manzara guvoh bo'ldik. Albatta rahmat aytamiz jamoalarimizga. Falcon jamoasi top 4. Ustalik. Yaxshi. Так. Romani jamoasiga kerakli vaziyatdagi g'alabani taqdim eta oldi. City's my